y ning qiymati har doim x ning 2 baravaridan 3 uchtaga kattaroq y x ning funksiyasimi bu ifodada ya'ni mana bu matnli ifodada berilgan shartni avval matematik tarzda yozib olishga harakat qilamiz y ning qiymati har doim x ning 2 baravaridan x ning 2 baravari degani x ning qiymatini 2 ga ko'paytiramiz degani demak y ning qiymati har doim x ning 2 baravaridan 3 uchtaga kattaroq 3 uchtaga kattaroq degan narsani biz plyus uch orqali ifodalaymiz matematik ko'rinishda endi mana shu yozuv y ning x ga bog'liqlik funksiyasi hisoblanadimi biz funksiyaning shartini eslaymiz mana fx agar biz x ga biror qiymat bersak ya'ni funksiyaning argumenti biror qiymat qabul qilsa undan biz y qiymat olishimiz kerak va x ning bitta qiymatiga y ning ham bitta qiymati mos kelishi talab qilinadi mana bu f(x) y ning x ga bog'liqlik funksiyasi bo'lishi uchun demak bu yerda ham shu shart qanoatlanadi ya'ni y misol uchun 0 ya'ni x ning o'rniga biz 0 qiymat qo'yganimizda y ning qiymati 3 ga teng bo'ladi ya'ni x ning bitta qiymatiga y ning ham bitta qiymati to'g'ri keldi boshqa biror son misol uchun minus ni qo'yamiz x ning o'rniga ya'ni funksiyaning minus dagi qiymatini hisoblaymiz 2 ni minus ga ko'paytiramiz minus to'rt va ni qo'shsak minus bir demak haqiqatdan ham y x ning funksiyasi ekan